Sen juda g'aroyib qizsan, Klark. Belki çok incitmişim sevdiğim insanları. Belki çok aldatmışım can diyen cananları. Aytishning payti keldi. Görmezden gelip Bilaman. Shvetsariya haqida bilaman. Allaqachon bilganman. Bilaman, bunday hayotni orzu qilmagansiz, lekin sizni baxtli qilishim mumkin, Uill. Yo'q. Nima? Yo'q, Klark. Bilaman, juda baxtli bo'lar edik. Lekin bu mening hayotim bo'lmaydi. Meniki bo'lmaydi. Ilgari qanday bo'lganimni yaxshi bilmaysan. Hayotni qanchalik sevganman, juda sevganman. Bu ahvolga ko'nika olmayapman. Birgina imkon ham bermaysizmi? Bor yo'g'i bitta imkon ham bermaysizmi? O'tgan yarim yil ichida men sizni deb butunlay boshqa insonga aylandim. Bilaman. Shuning uchun ham seni o'zimga bog'lab olgim kelmayapti. Kimdir senga bera oladigan baxtni meni deb boy berishingni istamayman. Va qachondir menga qarab bir soniyaga bo'lsa-da afsus chekishingni xohlamayman. Yo'q, hech qachon unday bo'lmaydi. Buni qayerdan bilasan? G'alati ko'ylaklaringni kiyib, uyimizda tentirab yurganingni jimgina kuzatib o'tira olmayman. Chiday olmayman. Iltimos. Uill, o'tinaman. Quloq sol. Sen tufayli o'tgan har onim betakror va farahbaxsh bo'ldi. Yo'q. Endi to'xtash kerak. Og'riq oshib boraveradi. Kuchim qolmayapti. Tonglarim umidsiz otmoqda. Bundan keyin hozirgidek yaxshi bo'lmaydi. Men ham, shifokorlar ham buni yaxshi bilamiz. Uyga qaytganimizdan keyin Shvetsariyaga ketaman. Agar meni to'g'ri tushungan bo'lsang, so'nggi damda yonimda bo'l. Iltimos, Klark. Fikringizdan qaytarishga qanchalik harakat qildim. Hech kim bu fikrimdan qaytara olmaydi. Men ota-onamga yarim yil deb va'da berdim va so'zim ustidan chiqdim. Yo'q, yo'q. Boshqa hech narsa demang. Siz xudbinsiz. Sizga qalbimni ochdim. Siz esa menga yo'q deyapsiz. Yana siz bilan o'sha dahshatni ko'rish uchun borishimni so'rayapsiz. Nimani so'rayotganingizni bilasizmi o'zi? Shu ahmoqona ishga rozilik bermasligim kerak edi. Sizni uchratmaganim yaxshi edi. Tushunyapsizmi? Siz xudbinsiz. Siz faqat o'zingizni o'ylayapsiz. Luiza.